To'xta. Manmi? Ha, sen. Tinchlikmi, aka? Kimsan? Nima edi? Uyda nima o'g'irlading? Qanaqa uydan? Meni uyimdan. Yugurib chiqding-ku. Qanaqa san uyingdan chiqdim? Tompoming ketganmisan? Tur yo'qol, jinnimisan? Oy, to'xta. Qo'yvor, jinni pinnimisan? Ha, jiyan. I, Qayoqqa? nima edi? O'tir, olib borib qo'yaman. Xatga borasan? O'qishga. O'tir, tashlab qo'yaman. Qayoqqa tashiysiz? O'qishga? Man sizga nima? So'lib qolgan gulmanman tashiysiz. Tashlab qo'yaman demaydi, olib borib qo'yaman deydi. Ha, bo'pti, o'tir. Olib borib qo'yaman. Kelin qidiryotgandilar-yu. Men sizga kelin topdim. Kursdoshimiz bor, Nasiba. Zo'r qiz. Chiroylimi? Chiroyli qiz. E, nasib bo'lmaydi. Bitlaq qiz u. Zo'ru? Bitlab yurasizmi? Bitlab maza qilamiz. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Bo'lmasa ekan, man aytdim, bo'lmaydi. Rashk qilyapsan. Manmi? Siznimi? Hechamde. Hah, jinniroqmisizlar? Voy, ko'zi yetib turibdi. Hechamde. Qo'lingni ber. Nimaga? Xullas. Ha. Go'zal. Menga turmushga chiqishga rozimisiz? Man sizga avtobusda. Rozi, rozi. Sen mani hammadan Roziman. Mana. Seni boshim qo'ydim. Rahmat.